Panting bu yerda. Panting mana. Pant. To breathe quickly and loudly through your mouth, ya'ni og'zingizdan tez nafas olish va o'sha baland ovozda hansirab nafas olish. Usually because you have been doing something very energetic. Odatda siz judayam o'sha energetik bir narsa qilganingiz tufayli shunaqa bo'ladi. Xo'p, buni ham o'sha yana tushunarli bo'lishi uchun mana bu "Taksi" filmidagi ushbu epizodga e'tiboringizni qarating. Nafas oling, chuqur chuqur nafas oling. Qani bir, ha, yana bitta harakat qiling. Qani, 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 qani. Bu ham o'sha panting holati uchun panting so'ziga juda ham mos tushadi. O'sha energetik holat bo'lyapti, hayajonli holat bo'lyapti va chuqur nafas tez nafas olinyapti va hansiragan ovoz eshitilyapti. Keyingi.